Mana birinchi pog'onaga ham yetib keldik. Birinchi o'rinda ushbu guruh haqida umuman ma'lumot topa olmadik. Hali hamon ular sirligicha qolishmoqda. Demak, sirli qizlar sirli qo'shig'i bilan. Davom etib kanalda. TVM telekanali ijodkorlari, ya'ni xodimlari juda ham tezkor. Ushbu qizlar haqida ma'lumot topishdi. Pari guruhi ijodkorlari aynan Jon Dema taronasiga ishlangan video ketma-ketlik bilan yuqorida bo'lishdi. Ulardan yana bir sovg'a tez orada TVM telekanalda premyera. Aynan ular tomonidan yangi qo'shiq ishlangan video klip.